Aka yaxshimisiz aka? Qanday zo'rmisan, sog'lig'ing yaxshimi? Zo'rim, charchamayapsizmi? Aka siz ham oxirgi marta ko'p dam olib beryapsiz aka. Ukam muammo ish, mana to'ylar chiqyapti. Muxlislarimiz sanoqlar to'ylarga boryapmiz. Bir to'ylarga bormasak bo'lmaydi, xafa bo'ladi. Dam olish kunlarimiz to'ymi, nima xizmat bo'lsa qilib beramiz. Muammosiz. Klientlarim sog'inib qolyapti-da oshingizda aka. Mana endi xolasa xudo xolasa mana o'nlarga ochiladi. Mana birinchi aralashtirishimiz. Qon bitta otib bering qon aka bu guruchchalarni. Donachalarni va Dona dona. Mana hamma ovqatlarimiz o'ngacha tayyor bo'lib qoladi.